Yurttaşlar, qaranglar, bu qozonni bahası emas 950 ming so'm. Gaz plitani bahasini 950 ming so'm aytib qo'ydik. Doğru eshitib turibsizlar. Diller 300 dükanımızda ishida ko'rib turgan gaz plitalarini istalgan modeldan xarid etib olasizlar. Yarim narxini xarid etib olishingiz mumkin. Ya'ni 50% aksiyasini start berdik. Faqatgina bir hafta bo'lib o'tadi. Ishida ko'rib turgan 1 million 900 lik gazingizni 950 ming so'm, 2 million 200 ming so'mlik gazingizni 1 million 100 ming so'm, xullas 2 million 200 likini 1 million 100 ga, 2,5 millionlikini 1 million 250 ga istalgan gaz plitangizni yarim narxida xarid etib olishingiz mumkin bo'ladi. Faqat bir hafta bo'ladi. Yurtdoshlar, 21 Mart Navro'z bayramimiz munosabati bilan, Hayit bayramimiz munosabati bilan Diller 300 Premium dükanımızdan istalgan turdagi avtomat kir mashin xarid etib olasizlar. Yanında sovg'asini qaranglar. 1 komplekt, 2 komplekt, 3 komplekt. Umumiy hisobda 21 dana sovg'a bo'ladi. Eng arzon mahsulotimiz 300 ming so'mlik mantiqazon bo'ladi. 21 dana sovg'ani tekinga olishingiz mumkin bo'ladi. Faqatgina bir hafta bo'lib o'tadi. Yurtdoshlar, ishida ko'rib turgan xohlagan brendingizdan Oreo deysizlarmi, Imber deysizlarmi, Zifrermi, Bestmi, Sevintechmi, Media'mi farqi yo'q. Xohlagan turingizdan xolodilnik xarid etib olasizlar. Yanında sovg'asini bir dana mebelli gaz plitamiz, bir dana zo'rindan vitishkamiz, plisosimiz, smart Androiddan televizorimiz. Umumiy hisobda 4,5 million so'mlik sovg'a beriladi. Endi 4,5 million so'mlik sovg'a chiqmaymi deb o'ylasanglar, agar bu narsalarimiz kerakmaydi desanglar, 4,5 million so'm pul beramiz. Dükanımızdan istalgan 4,5 million so'mlik texnika xarid etib tekinga olishingiz mumkin bo'ladi. O'zi 5 million so'mga xolodilnik olasiz, 4,5 million so'mlik mahsulot tekinga bo'ladi. 12 lik deysizmi, 18 likmi, 24 ming qaysi turidan konditsioner olishingizni farqi yo'q. Ishida ko'rib turgan 21 dana sovg'a sizniki bo'ladi. Assalomu alaykum Diller 300 kanalimiz obunachilari, Diller 300 Premium magazinimiz xaridorlari. Sog'misiz, omonmisiz? Hammangiz yaxshi kayfiyat tilaymiz. Xudo xolasa Ro'za Ramazon oyida turibmiz. Qo'shaloq bayramlarimiz ko'payayotir. Hammamizga shunday qo'shaloq bayramlarni ko'pini ko'rib yurish nasib etsin. Girib kelayotirgan 21 Mart Navro'z bayramimiz bilan, umum xalq bayramimiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz yurtdoshlarimizni. Xudo xolasa ham Ramazon Hayit bayramimiz yaqinlashib qoldi. Ertangi o'sha Hayit boshlanib ketsa, Xudo xolasa ham Ro'za Hayit bayramimiz, ham Navro'z bayram munosabati bilan sizlar uchun zo'r aksiya uyushtirganmiz, zo'r tayyorgarlik ko'rganmiz. Konditsionerlar ham, televizorlar ham hammasini zo'r aksiyalarni qo'yganmiz, zo'r podarkalarni qo'yganmiz. Videomizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rsangiz, chiroyli narx-navoda zo'r aksiyali podarkalarimiz bor. Yaxshi ma'lumotlar ham berib o'tamiz. Oxirigacha ko'ring, ko'rganingiz uchun ham sovg'a beriladi sizlarga, xudo xolasa. Videomizni o'tkazmang. Xudo xolasa o'tgan safar kommentariyalar ham shu videoda. O'tgan safargi kommentariya showimizdan 18 Martda aniqligimizda va'da berdik. Xudo xolasa va'daga muvofiq bir emas 10 dana podarka qo'yganmiz. 10 dana podarkamizni hozir bugungi videomizda aniqlaymiz. Do'stlar, esa boshimiz bir chetdan avtomat kir mashinalarimizda aytganimizdek Diller 300 Premium manzilni video davomida bir xatar aytib beramiz. Yana bir toza qo'shilganlar bor, dükanimiz toza ochilgani uchun. Bir de Diller 300 Premium dükanımızda premium kачестводagi boshqa dükanlarda yo'q bo'ladigan yangilik, zo'r, eng sifatli, eng hamyonbop yaxshi mahsulotlarimizni qo'yganmiz. Shuning uchun bir xil firmadan bir emas 5-6 xildagi assortimentlari bor. Bemalol assortimentdan muammo yo'q. Istalgan turini so'rab kelishingiz mumkin bo'ladi. Kir mashina, avtomat kir mashinalarimizning eng arzoni 2 million 800 ming so'mdan boshlanadi. Avtomat kir mashinalarimiz 2 million 900 ming so'mligi bor, 3 million so'mligi bor, 3 million 900 ming so'mligi bor. Bu yerda posudovniklarimiz bor, 7 kilolik kir mashinalarimiz bor. Her xil turdagi, har xil firmalar kir mashinalaringiz bor. Masalan, meni skidga tiqib qo'yganmiz hammasida Zifler brendidan 6 kilolik kir mashin, inverter motor bo'ladi. Bu prostoy emas. O'zi ko'p arzon narsani reklam etgan vaqtimizda prostoy narsa chiqadi edi. Lekin bu yerda aytganimizdek dükanimizni toza ochdik. Eski narsani o'zi yo'q. Hamma narsamiz yangilik, novi, yangi tovarlar kelib turibdi. Lekin eng premium klassdagi mahsulotlar ham sizlarga chegirma berib turibmiz. 4,5 million so'mdan sotilgan 6 kilolik inverter motordagi kir mashinamizning narxini 3 million 500 ming so'mga qo'yib beramiz sizlarga. 10 yil kafolatlisi bu prostoy emas. Yine bir de Ayva brendimizniki bor.
Bunda 10 yıl motoruna kafolat beriladi, sensor boshqaruvda ishlab beradi. Yosh bolalarning kiyimi uchun mo'ljallangan Eco, Sunam Eco, ya'ni filtrlab olish xususiyatiga ega bo'ladi. Euro standart talabida ishlab chiqarilgan. Narxi 4 million 800, 4 million 900 ming so'mdan sotilgan kir mashinamiz 3 million 800 ming so'm aytib beramiz. 1 million so'mgacha narxi arzonlagan bo'ladi. Ibedayna Xantaji brendlarimizniki bor 3 million so'mdan chiqadi narxi. Ziflerning boshqacha varianti bor 3 million 200 ming so'mdan chiqadi. Xullas, kir mashinamizda assortiment katta. 8 kilolik kir mashinlarimiz bilasizlar 4,5 million so'mdan boshlanadi edi. 3 million 800 ming so'mdan boshlanadi. Hozirgi kunda 8 kilolik kir mashinlarimiz. Yana inverter motorli bo'ladi, kachествоsi, sifatlari zo'r bo'ladi. Bizda ishda ko'rib turgan avtomat kir mashinalaringizni istalgan turini olasiz. 6 mi, 7 mi, 8 mi, 9, 10 kilolik kilosini farqi yo'q. Qaysi turini inverter modeldagi bo'lgan, qaysi turini olishingizdan qat'iy nazar sizlarga 1 emas, 2 emas, 21-mart Navro'z bayramimiz munosabati bilan 21 dana sovg'a qo'yib beramiz. Ishda ko'rib turgan blender, mont qozon, piyola nabor, dazmoli, ovqat termizi, pichoq komplekt nabori, kuxonniy kapga cho'mish nabori, ayollar uchun feni, kapga cho'mish nabor, bu yerda plastmassasi gelivisi qo'yiladi, bu yerda metalliskisi qo'yilgan bo'ladi. Undan tashqari grafini, tuzdan komplekt bo'ladi. Qushtek chayniki, oshxona sushilkasi, qozon komplekt to'plami, kattasidan topa qozonimiz, termoxotimiz, avtomat shobrasi, kuxonniy kombayni, stakan komplekti, ajoyibundan bo'sh firmadan mikseri, bir dana termizi. Endi qaranglar do'stlar, ishda ko'rib turgan bu xatarni emas, ina bu xatarni emas, xalagan birsini oling degan narsa yo'q. Shu yerdagi hamma sovg'ani sizlarga beramiz. Bu yerdagi narsalarimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Umumiy hisobda 21 dana sovg'a qo'yilgan. 21-mart Navro'z bayramimiz munosabati bilan 3,5 million so'mga kir mashina oldinglar. Ishidagi sovg'alarni umumiy chiqaraveringlar. Endi arzon narsamiz nima? Mont qozon degan narsani bilasizlar, kamida 300 ming so'm turadi. Yana nima arzon degan narsamiz? Blender degan narsamiz turibdi, 350 ming so'm turadi. Shundan keyin boshqa narsalar hisob kitob etib qo'yaringlar. Bu kalkulyatorga sig'maydi narx. Plusda chiqib ketasizlar degan bo'ladi. 3,5 million so'm avtomat olib turib, 21 dana sovg'a sizlarniki bo'ladi. Bemalol kelib istalgan modeldan ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Televizorlarimizdan narx-navolar har xil, assortimentlarimiz katta. Endi har doimgidek kichkinasidan boshlayveramiz. 32 dimdagi televizorlarimiz narxi 1 million 200 ming so'mdan boshlanadi. Smart Android televizorlarimiz 2 million so'mgacha narxdagilari bor. Endi ekranda zashtasi yo'q, zashitasi bor, 1 pultlisi, 2 pultlisi, Smart Android turlari ko'p, xalan turini olishingiz mumkin bor. 43 düymdagi bronlu televizorlarimizning bahası 2 million so'mdan boshlanadi. 2 million so'mligi bor, 2,5 million so'mligi bor, 2 million 800 ming so'mligi bor, 3 million 800 ming so'mgacha bo'lgan 1.10lik razmerda televizorlarimiz bor. Bu yerda Limax, Monix, Elita, Goldstar, Immer, Mega, Sonor, Premier, xullas assortimenti katta, xohlagan turidan ko'rib saylab olishingiz mumkin bor. Bir dana 43 lik televizor olasiz, bir dana qozon komplekt to'plami, avtomat shobrasi, alüminiy zo'rindan mont qozoni, blenderi, undan tashqari piyola komplekt nabori, bir dana sokajmalkisi, termoxoti, divola salon, kransteri. Bir dana 1.10lik televizor beriladi. Qaranglar, kalkulyatorni olib bermani. 2 milyonlukuna demeymen, 2,5 milyonlukuna hesaplap gösterme. 2 milyon 500 bin so'mga televizor aldık. Qozon komplekt 200 bin so'm, avtomat shobra 250 bin so'm, mont qozon 300 bin so'm, blenderimiz 350 bin so'm, piyola naborimiz ham 100 bin so'm, sokajmalkimiz 550 bin so'm turadi, kattasi, termoxotimiz ham 250 bin so'm turadi. Kransteyni hesaplab o'tirmayman. Do'stlar, 2,5 milyon so'mlik televizor 500 bin so'mga tushib qoldi. Agar 2 millionlikni olganda muta tushadi. 3 millionlikni olsangiz 1 million so'mga tushadi. Buni hisob kitob etib kelsangiz, uttiradan sovg'a yo'q. 2 million so'mlik ishida ko'rib turgan sovg'a sizlarniki bo'lishi mumkin. Xohlagan bir bronlik 50 lik televizorlarimiz ham amaliyot etish sovg'alarimiz, 50 dyumdagi televizorlarimiz ham yana bahosini aytdik. O'zi 3,5 million so'mdan boshlanib turadi. 3,5 million so'mdan boshlanib turadi. Indiki narxi 2 milyon 800 bin so'mdan boshlab beramiz. 2 milyon 800 bin so'mdan 50 lik televizor olish mumkin. 3,5 milliondan bor, 4 milliondan bor, qaysi turini olishidan qat'iy nazar, shu sovg'alarimiz qo'shib beriladi.
Eğer 55 razmerdagi televizorlarınız bo'lsa, 55 düymlük 1 metr 40 santimetr. Bunun assortimenti katta. TCL, Rosso, Mega brendimiz, Courant firmaniki, Immer'niki, Koning'niki, Volton'niki hamma türünden var. 65 düymdagi televizorlarımız var. 65 tane evvelki videolarımızda özü narxını 6,5 milyon so'mdan başlayırdık. Hazır günde 5 milyon 500 bin so'm. Yine görüşünüz mümkün. 70 firmadan Smart, Android versiyası 13'lük, 4K, QLED hemen narsasi var. Narxı 5 milyon 500 bin so'm. Şimdi 5,5 milyon so'ma televizor alasılar, bir tane xolodilnik texnika bo'ladi. Xolodilnikka televizor qo'shilgan yerlari bor edi, lekin televizorga xolodilnik qo'shilgan yer yo'q edi. Faqat Navro'z bayrami munosabati bilan, Ramazon aksiyamiz munosabati bilan shu xolodilnikimiz ham sizlar uchun tekinga bo'ladi. Shu necha videomizni ko'rgan bo'lsangiz, bir dana like bosing, bir dana kommentariy yozib qo'ysangiz, sizlar uchun yana bir dana ajoyibundan bir sovg'amizni qo'shib beramiz. Aha, yanında ketadi. Endi konditsionerlarimizdan bir xatar aytib bersak, konditsionerlar ham hozir narx-navolari zo'r bo'lib turgan vaqti, chunki konditsioner neytral sezonimizda bo'lib turibdi. Günlar issiq emas, sovuq emas, lekin issiq boshlanyapti. Endi gullar qizishi bilan asta-sekinlik narx-navolar ham o'sishni boshlab beradi. Chunki o'tgan yili o'zi narxlar zo'r, yaxshigina arzonlab edi. Bu yildan boshlab salgina ko'tarilish ehtimollari bor. Bizlarga kelib turgan yerlaridan narx-navolar o'zgarib turibdi. Konditsionerlarimiz 4,5 milyon so'mdan boshlanadi inverter modellerimiz. Endi 4 milyonligi bor, 3,5 milyon so'mliklar ham bor. Lekin 4,5 milyon so'mdan boshlanadiganlarimiz inverter bo'ladi, ishlari misli bo'ladi. 4,5 milyon so'mligi bor, AUX firmamizniki bor 4 milyon 800, immellerimiz bor, R32 freon Toshiba motorlusi 5,5 milyon so'mlik ham bor, 6 milyon so'mlik ham bor, 4 milyon 700 ming so'mlik ham bor. Hammasi bir xil firma bo'lgani bilan har xil turdagilari bor. Premierlerimiz ham shuningdek, bu yerda arzonchasi, qimmatroqi, o'rtachasi, 18lik, 24lik har turli konditsionerlarimiz bor. 4,5 milyon so'mdan boshlab ketaveradi endi konditsionerlarimiz 12liklar, 18lar xohlagan turingizdan xarid etib olasizlar. Yanında sovg'asini 21 dana komplekt qo'shib beramiz. 1-2 dana emas, 21 Navro'z bayrami munosabati bilan 21 dana sovg'a qo'shib beriladi. Lekin do'stlar, bu yerdagi sovg'alarimiz hozirgi kirmashinda ko'rgan sovg'alarimizdan farq etadi bo'ladi. Endi kelganda bir xato ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Narsalarimiz o'zgargan bo'ladi. Lekin bu yerda Navro'z bayrami munosabatidan 21 dana sovg'asi addiy qo'shib beriladi. Garantiyasi 4 dana faslini 4 dana pechat bosib beramiz. Misol uchun bizlardan konditsioner xarid etib olsangiz, 1 oy sinov muddati beriladi. Ishlatib ko'rgan vaqtda zavodskiy defekti bo'lsa, almashtirib tozdan beriladi. Al endi 4 dana faslilar, 4 dana pechati deganda, hozir endi olsak bahor faslida olib turibmiz. Qishda ishlayacak, ishlamayacakini bilmaymiz-ku. 1 oy garantiyamiz bo'ldi, tugadi degan narsa yo'q. Qish kelgan vaqtida, qishimiz 6 oydan keyin, 7 oydan keyin keladigan bo'lsa, agar qishda ishlamasa, shu vaqtdan ham garantiyamiz amal etadi. Shuning uchun konditsioner olishda bizning do'konimizga kelsangiz, umuman xavotir o'rni yo'q. Zo'rindan yaxshisidan tanlab beramiz sizlarga. 21 dana sovg'amiz ham sizlarniki bo'ladi. Endi sizlarga Diller 300 podpischilar uchun, Diller 300 ni kuzatuvchilar uchun videomizni oxirigacha o'tkazmay ko'ringlar degan narsangiz bejiz emas edi. Chunki Diller 300 do'konimizni ko'pchilik odam biladi. Podarki teması bilan bir mahsulot oladi, uyina doldurib tashtirib podarkilarni berib beramiz. Yana bir narsa bilan Diller 300 ni ko'pchilikni yodida qolgan narsa 50% skidka bo'ladi. 50% skidka degan narsa do'stlar, bitovoy texnikada arzon emas. Endi kiyim-kechak desak, bir produktni mahsulotlar desak, ularda arzimon narsa. Chunki 500 ming so'mdan sotilgan kiyimni 250 ming so'mdan sezon o'tgani uchun berib beradilar. Bizning mahsulotimizda sezon yo'q. Sezon qishdan o'tadi xolodilnik, televizor kerak bo'lsa, yengillam kerak, hozir ham kerak. Hozirgi uyingizda televizor bo'lmasa, hayot tasavvur etishimiz qiyin. Gaz plita ham shunday narsa. Gaz plitamizni yozdan ovqat pishadi, qishdan pishadi, kuzdan pishadi. Demak, bizning bitovoy texnikamizda sezon yo'q. Shuning uchun ko'p skidka etib bera olmaydi do'konchilar. Bizlar lekin Diller 300 jamoamiz o'zi shu narsaga niyat etganmiz, ishlab o'tirgan ishimizdan foyda ko'rib o'tiribmiz, xalqimiz orqasidan foyda ko'rib o'tiribmiz, rivojlanib o'tiribmiz. Xudo xolasa, bu yana toza ochilgan do'konimizda turibmiz. Filiallarimizni bilasizlar, hammasi ishlab turibdi. Plus do'konimiz ko'paysa, ko'payib bordi, kamayib bortirgan yo'q. Allohimga behisob shukrimiz ko'p. Shuning uchun
xalqimizni, yurtdoshlarimizni endi ko'pchilik oilalar bo'ladi, har xil vaziyatlar bo'lishi mumkin. Birovlar shu gaz plitaga pulingni olib yurtdidan ololmay yurtdi. Chunki endi yengladim degan vaqtda bir narsa pul kerak bo'lib qoladi yo boshqa bo'lib ketadi. Yoki ko'pchilik odamda gaz plitaga 2 million so'm pulingni edi. 2 million so'm pulinglagan vaqtida do'konga keladi, 2 millionlik gazni ko'radi, 3,5 millionlik gazni ko'radi-da 2 millionlikini xohlamaydi. Ko'nglida 3 million 500 likini olish niyati bor. Shuning uchun shunday yurtdoshlarimizdan mahsulotli bo'lsin degan maqsadda, Diller 300imizni podpischiklari ko'paysin degan holatda, xudo xolasa obuna bo'lib kelishing shart bo'ladi. Ishida ko'rib turgan gaz plitalarimizni az baholar bilan bir xato aytamiz. Hammasini 50% skidga etib beraman. Yurtdoshlar Navro'z bayramimiz munosabati bilan Ro'za-i Ramazon aksiyasi bilan Hayit bayramimiz uchun sizlar uchun 50% skidga ko'pamiz. Hali O'zbekistonda bo'lmagan, gaz plitada bo'lmagan. Ne uchun desa, eng oz foyda qiladigan narsa bitovoy texnikani orasida gaz plita bo'ladi. Endi oddiy misol aytib aytsam, plisosdan qoladigan foyda qolmaydi bundan. Endi ochishki ko'pchilik odam biladi u narsani. Aytishim shart emas. Görüp üstüle gaz plitani reklamada eng arzon aytadiganimiz 2 milyon 1 milyon 900 ming so'm. 1 milyon 900 ming so'mlik gaz plitamizni endi 50% skidkada 950 ming so'mga xarid etishingiz mumkin bo'ladi. Yurtdoshlar hazil emas, 950 ming so'mga gaz plita indam olmayman desanglar endi yanglishasizlar. Bunday imkoniyat bir marta beriladi. Aksiyamiz faqat 7 kun bo'ladi. 18 mart desek 25 martgacha bo'lib o'tadi. Faqatgina 7 kun. Shoshilamiz. Qaranglar, baholarga e'tibor etinglar. Ferri gaz plitamiz 950 ming so'mdan, ideal firmaniki 1 million 100 ming so'mdan. İdeal firmamızda 1 milyon 102. Ebede Ario brendimizden var. Elektronik. Üsteleri kokmana materyal. 2 milyon 600 bin so'mlik gaz plitamiz 1 milyon 300 bin so'mdan. Spichkasi, jajg'alkilari, duxovkalar, pechkilar ishida onu 2 milyon 800 bin so'mlik 1 milyon 400 bin so'mga do'stlar. 3 milyon 200 bin so'mlik üstü nirjevika, turbo komfortki, cho'yinlari qo'yilgan. 2 kat aynalı bo'ladi. 2 dana listi bo'ladi. Xullas hamma narsasi bor gaz plitamiz 3 milyon 200 ming so'm. Yangi aytgan gapim tegishli bunga. O'zi 2 milyon so'mga olib keldi, lekin komfort variantda gaz olacak. Komfort variantdagi gaz 3 milyondan yuqorida turadi. Yine bizlere gelinglar 3 milyon 200 ming so'mlik gazimizni 1 milyon 600 ming so'm ketinglar. Yana pul qoladiganlaringizda 400 ming so'mlik. Endi bu yerda firmalarimiz ko'p. Masalan, mana 4 milyonlik 2 milyon so'mga tushgan variantlari bor. 3 milyon 400 bin so'mlikka 1 milyon 700 bin so'mga tushgan. 3 milyon 600 bin so'mlik gazimiz qaranglar. İçinde spichkisi bor, grili bor, svetlari yanadi, ustalari cho'yindan ishlangan. Hamma narsasi bor. Kamchilik yo'q, gazimiz 3 milyon 600. Kamchilik yo'q, gaz qimmat ham bo'ladi. 3 milyon 600 bin so'm gazimiz 1 milyon 800 bin so'mga. Eng prostoy gaz chazom dedim. 1 milyon 900 bin so'm dedim. Shundan ham arzon bahoga bu gazimiz tushib turibdi. Ko'pchilik aytadi 3 milyon 600 endi buni gazni 5 milyon yazib qo'yadi, 6 milyon yazib qo'yadi. Bemalol yine bize yo'q, qaranglar, 1 milyon 800 bin so'm deb turibmiz. Istalgan joyingizni so'ranglar, ag'daringlar, internetlarni tekshiringlar, boshqa aytinglar. Shuning uchun narxi bilan bir danasini ko'rsatib turganim yo'q. 1 milyon ana 950 ming so'mlikni ham ko'rsatib turibman. 1 milyon 702'ni ko'rsatdim, 2 milyon 252'ni ko'rsatdim, 1 milyon 802'ni ko'rsatdim, 2 milyonlikini aytibman, xohlagan yana 1 milyon 750 ming so'm bor yana bu yerda, 1 milyon 900 bor, 1 milyon 800 bor, aytganingizda 1 milyon 100 bor, 1 milyon 250 bor, farqi yo'q. Qaysi turdagi ishada ko'rib turgan ish xatarimizni ajratdik gaz plitalarimizni. Ishada ko'rib turgan istalgan turdagi bir dana gaz plita xarid etib olasizlar, 50% skidka narxida olishingiz mumkin bo'ladi. Bir dana sharti bor, bilasizlar, 50% yarım summasına xarid etib olasizlar. Misol uchun deylik, 3 milyon 600 bin so'm gaz plitamizni yarım narxida 1 milyon 800 bin so'mga xarid etib oldingiz. Endi shu 1 milyon 800 bin so'mga yana bir dana xarid amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Dukanimizdan chiqmagan holatda. Endi xohlagan narsa, bir dana narsa olishingizda ham mecburiy yeri yo'q. Xohlang mikrovolnovkami, xohlang televizormi, ish qilib qo'shgan vaqtimizda summasi to'g'ri kelsa bo'ldi. O'zi esa kerak bo'lgan istalgan narsasini olaverasizlar. Lekin aslamda bu yerda aytib turgan narsam nima bo'lib turibdi? 4 milyonlik gaz olsanglar 2 milyon so'm foyda etdinglar. Shu foydalaringizga prosta bizlardan mahsulot olib ketinglar. Misol uchun televizor olib ketinglar, magazinni olib ketinglar, xohlagan bir turdagi narsani olib ketinglar. Bu sizga foydangiz edi 2 milyon so'm. Endi shu narsaga narsa olsangiz bo'ldi. 950 ming so'mga gazimiz bor, 1 milyon 100 ming so'm bor. Istalgan yerini so'rab solishtirishni o'zi xato narsa, to'g'risini aytavering.
bemalol kelaverasizlar, ko'nglingizdagi gaz filtrini xudo xolasa topib beramiz. Buning de aksi hamma ham bo'lmaydi. Biz gaz filtrlarida o'ylanib chiqarganmiz. Foydalaninglar, kelinglar, ko'ringlar, ming marta eshitgandan bir marta ko'rgan yaxshi bo'ladi. Shu o'rinda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, yuqorida obuna degan tugmachasini bosib qo'ysanglar, kanalimizga obuna bo'lib tursangiz, tez-tez bunday yangiliklardan xabardor bo'lib turasizlar. Yurtdoshlar, xolodilniklarni ko'rishingiz mumkin. Qarang, 3,5 million so'm, 3 million 200 ming so'm sotilgan xolodilnik sezon kelayotgan vaqtida 2 million 500 ming so'm bo'ldi. 2,5 million so'mga tushirdik. Premier kompaniyamizniki 3,5 million 800 ga sotib turib, 3 million so'm etib qo'ydik. Volna brendlarimiz bor, Uzel, Vesta, hamma xolodilniklarimizda skidka qo'yganmiz. Yine radiator arkasında deysizmi, içinde deysizmi? İbeda yine kulleli variantlarımız ham bor, ruchkali variantlarımız bor, rossiyskiy Brüssel xolodilniklarimiz bor. 5 million, 5,5 million so'm sotilgan. Hozir 4 million 200 ming so'm bo'lib turibdi. Pozis firmaniki 6,5 million so'm sotilgan. 4 million 500 ming so'm bo'lib turibdi narxi. Xullas 2,5 millionlikini olasizmi? 2 million 800 likini olasizmi? 3 million so'mlikini olasizmi? Uyimiz uchun kerak bo'ladigan zo'rindan bir dana pol avtomat kir mashinani podarkisini ko'rsatib beramiz. Vesta kompaniyadan 6,5 kiloliki bo'ladi. Eng sifati zo'rindan yaxshisidan original brendimizdan yaxshisidan pol avtomat qo'yganmiz. Asadbek Gebana. Yine qaranglar, so'z isboti bilan degan narsaga, bu pol avtomatimiz min ustuna. Qaranglar, 90 kilolik balani bemalol pol avtomatimiz ko'tarib turibdi. Bu degani Diller 300'da belladon podarkilar prostoy emas. Eng sifatlisinden yaxshi mahsulotlarimizdan original brendda mahsulot qo'yamiz. Endi bo'ldimi desanglar, bo'lmadi. Like bosing, kommentariy yozing. Pol avtomatning yonida bir dana sushilkasi, bir dana gladiyolniy doskasi. Endi kir yuvgandan keyin kirni sarish kerak. Sargandan keyin ütük bosish kerak bo'ladi. Mol sotsang yipi bilan deydi. Shuning uchun ana ikki narsasini ham qo'shib beramiz. Bundan tashqari dostavka ustanokkalar tekin bo'ladi ichida, mutlaqo besplatniy bo'ladi. İşöden yine 5 milyon so'mgacha bo'lgan xariding xarid etib olsanglar, shu sovg'alarimiz sizlarniki bo'ladi. Agar 5 milyon so'mdan yuqori bo'lgan xariding xarid etib olaman, menga kattaroq xaridinglarimiz kerak desanglar, yine воздушный no-frost xaridinglarimiz bor, bundan bor. Bundan assortimentlarimiz katta bo'ladi. Xudo xolasa, Ferre kompaniyaniki, Premierniki, Immir, Goodwill, Media, Zifler, Sevintage, Hoffman, Ario, xullas do'stlar bir-birini takrorlamaydi. Xolodilniklarimiz bir-birini takrorlamaydi. Beston deysizlarmi, Media zavodlarniki bor, bir-birini takrorlamaydi. Istalgan turda gaz xolodilniklarimiz bor edi. 4 eshiklari, magazinniki pastda joylashgani, yuqorida joylashgani, sensorlisi, yine bu sensorlarni pastdayisi, oynalisi deysizlarmi, yine aytganimizdek assortimentlarimiz katta bo'ladi. İstergen bir xolodilnik xarid etib olasizlar. Endi aytaylik, kuxningizga qarab turib olishingiz mumkin, mebelingizni rangiga qarab tanlashingiz mumkin. Xullas farqi yo'q. 5 million so'mdan yuqori bo'lgan bir dana xolodilnik xarid etib olasizlar. Sizlarga sovg'asini qaranglar. Ish xolodilnikni oldik, aynalı variantlar denglar-ku. İbera kelasizlardan podarkisini qaranglar, e'tibor etinglar. Toza kuxni qurganlar uchun bir dana gaz plitasi, mebelli gaz plita, turbo komfortga ustira cho'yin bo'ladi. Bir dana vitichkamiz qanday bo'ladi? 2 motorli, ko'mir filtrli originalidan bo'ladi. Bir dana pilisos qanday bo'ladi? Oboroti kuchli, yaxshi tortadigan original firma brendidan bo'ladi. Bir dana televizor. Televizorimiz qanday? Ekran zashtali, YouTube, Netflix hamma narsasi boridan, ichida xullas programmasi eng ko'p full varianti 2 pultli bo'ladi televizorimiz. Podarkalardan vaja ahamiyat beringlar. 2 pultli bo'ladi. Uyda ko'rib turgan sovg'alarimiz besplatniy bo'ladi. Bir dana xolodilnik evazina bo'ladi. Yo'q, agar menga shu narsalarimiz uyimizda bor, men toza xo'jalik emasman, menga bo'lgani xolodilnikni o'zi kerak, men yonimda bir boshqa narsa olaman, kir mashina olaman, gaz olaman, yana bir narsa olaman desalar, bizning do'konimizdan libo bir texnika xarid etib olishingiz mumkin bo'ladi. 4 million 500 ming so'm pul beraman. 4 million emas, 4 million 500 ming so'm mahsulot olishingiz mumkin bo'ladi. Halang avtomat kir mashina, halang gaz plita, halang televizordan 4,5 million so'mdan bir mahsulot olishingiz mumkin bo'ladi. Fakat lekin o'zi 4 million so'mdan yuqori berish mumkin emas, chunki 5 million xolodilnik ham olib tursiz yoki 5,5 olib tursiz. Fakat shu Ro'za Ramazon aksiyamiz, Eid bayramimiz birgalikda kelgani uchun berib turibdi. Shu narsa inobat olinglar, boshqa vaqtda 4,5 million so'mdan sifir ishlatilmaydi. Hozir ishlatilib turibdi. Faqatgina soni cheklangan, muddati cheklangan 7 kun bo'lib o'tadi 25-martgacha.
Roza ayı Ramazan aksiyamız, Eid aksiyamızda birlikte qo'shilgan uchun. Xolasangiz ish sovg'alarimizni olinglar. Bu narsamizdan shu summadagi mahsulot bo'lib turibdi. 1,5 millionlik gaz, 1 millionlik narsasi, bitishkasi 2,5 million so'm bo'ldi. Pilisosi bilan qo'shsak, ayting 3 million desak, 1,5 millionlik televizor 4,5 million so'm. Xolasangiz bu sovg'amizni oling. Xolasangiz istalgan turdagi 4,5 million so'mlik kirmashin, gaz plita, xolodilnik, xullas xohlagan konditsionerni, xohlagan narsangizni olsanglar bo'laveradi. Xolodilnikimizda assortimentlarimiz katta. Istalgan brendingizni topib beramiz, bemalol kelsangiz bo'ladi. Lekin eng birinchi bir so'raladigan narsamiz narx-navosini solishtirib bilib kelsanglar yaxshi bo'ladi. Chunki eng arzonni bizga beramiz. Tanlovda adashmaysiz. Keyin magazinliklarimizda, do'konchilarimiz uchun qaranglar, magazinliklarimizda assortimentlarimiz katta. Oynali variantni Xing 350ligi, imindi varianti ina bu tekis ovalnisi, ichi falgalisi, plastiklisi, uy uchun qo'yadigan modellari, litrlari 200 litrdan tortib 1 tonna, 1,5 tonnagacha magazinliklarimiz bor. Ibedamina katta varianti, Ferri, Clio, Valna, Uzel dedi. İbanda variantlarımız var. Yani Dabon firmaniki bor, Immer'niki bor. Litrleri katta yine 713 litrliki deydi, 1 tonnaliki bor. İstalgan turdagi magazinliklarimiz topiladi. Undan tashqari vitrina xolodilniklarimiz ham bor. Vitrina xolodilniklarimiz bir narxini aytaylikdan, hammasini aytavergandan foydasi yo'q. Ba'zi bu narsani ko'rib o'tirgan do'konchi bo'ladi. Hammadan bahosini solishtirib kerak. Bemalol so'rab solishtirib kelaverasiz. Optima firmamizniki litr 390 litr bo'ladi. Eko modelimiz bo'ladi. Sifati zo'r. Litri shular bilan bir xil. Narxina kelsak 4 million 500 ming so'm aytib beraman. 4,5 million so'mga esa xolodilnikimizni olishingiz mumkin bo'ladi. Eng mashhur brendlardan birisi Elit kompaniyaniki, ichida gradus tatishlar, hamma narsasi bo'ladi. Sifati, kachествоsi yaxshi mahsulotimiz bo'ladi. Bu ham zo'r. Clio kompaniyanikini ham e'tibor etinglar, bu ham yaxshisi, original varianti bo'ladi. Narxini 5 million so'm aytib beramiz. Kattasi bo'ladi 390 litrlik. 5 million so'm ustanovki dastavkalari ichida bo'ladi. Uyingizga olib borib bemalol qo'yib bersak bo'ladi. Endi videomizni ko'rib, like bosib kelsangiz, bir dana magazinniki, ne olib ber, termofotom olib berasizlik. Qaranglar, bir dana magazinniki yoki bir dana vitrina xolodilnikimiz xarid etib olsanglar, avtomat shovrasi. Endi do'konchilarimiz uchun-ku, do'konni ishlarini yuvib, qo'yib ishlatishingiz uchun. Bir dana termofotom qo'shib beramiz. Bu narsamiz ham do'konchilarimiz uchun bo'ladi. Kofe, choylarni damlab qo'yib, boshqa etib ishlatsangiz bo'laveradi. 1, 2, 3. Agar Diller 300 kanalini ko'rib kelding desanglar, yana bir dana podaksini beraman. 3 dana podakini kishingiz mumkin bo'ladi. Endi bu do'konimiz katta, ichida mahsulotlar ham ko'p. Bu yerda gaz panellarimiz bor. Bu yon tarafda vitishkalarimiz bor edi. Xullas, hamma narsani birda ko'rsatib turganimiz yo'q. Chunki qaysi biridan boshlashdan namoshdan yoddan chiqib ketadi. Bu yerda yana milki bitoy texnikalarimiz bor. Bu yerda kullellarimiz bor. Bu yerda prisoslarimiz bor. Hammasida sovg'a bor. Endi bularni addiniy aksiya qo'ymagan ekanmiz. Yurtdoshlarimiz uchun bir zo'r aksiya taklifini qilib beramiz. Qaranglar, ishida ko'rib turgan mikronovki, pilisos, duxovki, kuller, gapni qisqasi milki bitoy texnika deb aytiladigan mahsulotlarimiz. Shu narsalardan qaysi birisidan olishingizdan qat'iy nazar Asadbek bir dana parovoy generator qo'shib beramiz. Qaranglar, yurtdoshlar, bu yerda pilisoslarimiz narxini aytaman birinchi 700 ming so'm, 900 ming so'm, 1 million, 1 million 200, 1 million 300, pilisos bilasizlar 700 ming so'mdan boshlanadi. Bu yerda duxovkilarimiz bor. 600, 650, 700, 800 ming so'mlik. Ina. Akka. Bir dana sizlara zo'rindan hayvida chiqqan bor ekan. Bir dana parovoy dazmol qo'shib beramiz. Ko'pchilik ayollarimiz olish istaganda bu narsamiz ina. Bu yerda ochiq turgan ekan. Suv shirkasi hamma narsasi komplekt bo'ladi. Zo'rindan sifatlisini bir dana par dazmol qo'yib beraman. Endi do'stlar, bu narsaga qaranglar. Parovoy dazmolni bilasizlar narxini. Endi bir arzon yerinde 500 ming so'm, 600 ming so'm turadi mahsulot. 700 ming, 800 ming so'm dedik pilisoslarni bahosini. 1 million so'm dedik. 1 million so'mga pilisos xarid etib oldingiz. Shu 600 ming so'm turadi dersangiz podarka yetdi sizga. Endi eng arzon pilisos necha so'm edi? 700 ming so'm edi. 600 ming so'm podarkangiz bilan sizga 1 millionlik pilisosimiz 400 ming so'mga tushib qoldi. Ya 1 millionlikidan duxovka olsangiz 400 ming so'mga tushib qoladi.
yoki mikronovka yasangiz, xullas qaysidir mahsulotimizdan xarid etsangiz ham, shu parovoy dazmolimiz sizga sovg'a sifatida beriladi. Shu narsamizni pul avtomatlar ham qo'yib beramiz. Bir dana parovoy dazmolimiz pul avtomatlarimiz ham amal qiladi. Xudo xolasa bir qator manzilimizni ham tushuntirib beramiz. Manzilimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani To'rtko'l buyum bozorining yonida joylashgan bo'ladi. Endi bu do'konimiz toza bo'lgani uchun ko'pchilik yaxshi bilmaydi. Qaranglar. Biber Xorazm Urganch tarafdan kelsak, ana mechit bor. Masjiddan o'tgandan keyin masjid minorasi ko'rinib turibdi. Masjiddan o'tganingizdan keyin chap qo'lingizda To'rtko'l buyum bozori bo'ladi. To'rtko'l buyum bozorining yon tarafida ishada Diller 300 Premium do'konimiz, yana shu bayroqlar chiqib turibdi. Bemalol yo'lni chat tarafidan keladi, ko'rsanglar bo'ladi. Xozoriz, O'zbekiston, Miskin, Sho'raxon tarafdan keladigan yurtdoshlarimiz uchun Komizon Powerot svetofor deb aytiladi, Ulug'bog' svetofor. Ulug'bog' svetofordan shunday o'tamiz. Bir 50 metrda o'tganimizdan keyin o'ng qo'limizda Diller 300 Premium degan do'konimiz kelib chiqadi. Bemalol kelaverasizlar. Ekranda telefon nomerlari ham turadi. Telefonlashib kelsanglar ham bo'laveradi. Xudo xolasa adresdan ham tushuntirib qo'yamiz. Onlayn savdo xizmatlarimiz ham hammasi mavjud bo'ladi. Kommentariya showimiz uchun sizlarga Asadbek. Qaranglar, yurtdoshlar, bayram do'konimiz ochilish munosabati bilan qo'ygan sovg'alarimiz bir emas, ikki emas, 5 dana qozon navor qo'yib berdim. Bundan tashqari qaranglar, 5 dana qozon navor qo'yib berdik. 5 dana termoxod qo'yib berdik. Yine 5 dana termoxodimiz. Shu sovg'alarimizni, g'olibini aniqlaymiz. G'oliblarni aniqlaymiz. Qaranglar. Kelsa Temur yaqinroq tutamiz endi. Videomuz 6 gün burun qo'yilgan, 7 kunlik deb aytdik o'zi, 6 gün burun qo'yilgan, 4000 dana odam kommentariy yozgan ekanlar. Hammasi bayram bilan tabriklaganlar, do'konimizda omad tilaganlar, boshqa aytganlar hammasi uchun katta rahmat aytamiz. Podpischiklarimizga bizlarni kuzatishdan davom etmang. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysin. Xudo xolasa yaxshi niyat etib qo'ying. Bugun vejamayacakmisiz? Niyat etib qo'ying. Shu pulim bo'lgan vaqtimda, olajak vaqtimda boshqa narsada shu Diller 300 ga boraman deng. Xudo xolasa niyatingiz albatta amalga oshadi. Bizlardan narsa xarid etib, shunday sovg'alar ham egasi bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Qaranglar esa 10 dana sovg'a qo'yganmiz. Bir chetdan boshlaymiz, termoxodimizdan boshlaymiz. 10 danasidan 5 dana bundan, 5 dana bundan. Kommentariy showimiz bilasizlar, tasodifiy aniqlanadi. Bir akkaunt egasi 2 marta o'tmaydi. Asadbek yanglishimiz yozib o'tir. Qaranglar, birinchisi ketdi. Birinchisini 10 dana ko'patarkimiz. 10 dana ko'patarkimiz. Birinchi turgan odamga berik. Birinchi turgan odam o'zi uzundan uzoq yozib qo'ygan ekan. Qaranglar, bayram, kommentariyamizga giramiz. Birinchi turgan oxirida yozgan ekan, bir kun burun yozgan ekan, bir kun burun. Bayramona kayfiyat tilayman, hammaga nasib qilsin, yangi texnika olish, yangi texnikalardan olish gap yo'q, lekin malades. Iskilib ko'ngilga yaxshi niyatlar yozgan ekanlar. Shu birinchi insonimizni har safar o'tirib beramizdan, boshini boshlagan vaqtda shu birinchisidan boshlaymiz shuni. Assalomu alaykum degan akkaunt egasi, lekin o'tisham mumkin ekan, o'zi 90 dana kommentariy yozgan ekanlar. Tabriklaymiz. Shu akkaunt egasini birinchisini shundaylay bir sovg'amizni beramiz. Bir dana birinchisi ketdi. Birinchi termoxodimiz. Endi pasa o'tkazamizdan yana o'tkazish yo'li bilan boshlaymiz. Diller 300 halollik foydadan ustundir. Eng yuqorida qoladi. Umidjon Masharipov degan yurtdoshimiz, tabriklaymiz. 100 dan ortiq kommentariy yozgan ekanlar. Ikkinchi termoxodimiz g'olibi bo'ldilar. Kelgan joyidan davom etamiz. Diller 300 halollik foydadan ustundir. Aylar Saparova degan yurtdoshimiz, tabriklaymiz. 100 dan ortiq kommentariy yozgan ekanlar. Uchinchi termoxodimiz g'olibi bo'ldilar. Yana ham kelgan joyidan davom etamiz. Diller 300 halollik foydadan ustundir. Yana ham shu chiqdimi? Yo'q, inobatga olinmaydi.
Dillir 300 halallık faydadan üstündür. Bay Muratova degan yurtdoshimiz, tabriklaymiz. 4-mi? 4-termaxotimiz g'olibi bo'ldilar. Kelgan joyidan davom etamiz. Dillir 300 halollik foydadan ustundir. İnternet qatib o'tdi. Dillir 300 halollik foydadan ustundir. İşine varıqlıyız. Doğru geldi. Bo'ldi, o'tkazib turib, sal internet qatib turibdi. Dillir 300 halollik foydadan ustundir. Ya, o'ynab tursin. Dan yenam chiqdi, inobat olinmaydi. Dillir 300 halollik foydadan ustundir. Hop, bir pasa bir yuqori tushib etmasak bo'lmaydi. Shakarjon Matchonova degan yurtdoshimiz 100 dan ortiq kommentariy yozgan ekanlar. Tabrikimiz. 5-chisi 5-termaxotimiz g'olibi bo'ldilar. Kelgan joyidan davom etamiz. Qozon naborimiz bo'ladi endi. Dillir 300 halollik foydadan ustundir. Yenam Shakarjon ekan, inobat olinmaydi. Ko'p yozibdi. Dillir 300 halollik foydadan ustundir. Askar Ospanov degan yurtdoshimiz, tabrikimiz. 100 dan ortiq kommentariy yozgan ekanlar. Birinchi narsamiz bo'ldi, 6-chi sovg'amiz bo'ladi, Qozon naborimiz. 7-chisi Dillir 300 halollik foydadan ustundir. Jamoliddin Yakubov degan yurtdoshimiz, utmadi, Jaloliddin Yakubov degan yurtdoshimiz, tabrikimiz. 7-chi sovg'amizni g'olibi bo'ldilar. Tabrikimiz. 8-chi Dillir uzr. Kelgan yeridan chiqdi, yana kelgan yeridan chiqdi. Dillir 300 halollik foydadan ustundir. Dilnoza degan yurtdoshimiz, tabrikimiz. 8-chi Qozon naborimiz. 8-chi, endi 9-chisi. O'tkazamiz. Endi pastroqindagilar ham o'tishi kerak, shuning uchun. Dillir 300 halollik foydadan ustundir. Askar Abduxalikov degan yurtdoshimiz 100 dan ortiq kommentariy yozgan ekanlar. Tabriklaymiz. 9-chi sovg'amiz g'olibi bo'ldilar. 10-chi. Dillir 300 halollik foydadan ustundir. Janet Boymuratova degan yurtdoshimiz 100 dan ortiq kommentariy yozganlar. Tabriklaymiz. 10-chisi sovg'amiz g'olibi bo'ldilar. Ertangi o'zinda shu akkauntlarni ko'rsatib, shu podarkalarimizni olib ketsanglar bo'laveradi. Utganlarni tabriklaymiz. Utmaganlarga keyingi safarında omad tileymiz. Chunki keyingi videomiz uchun, bu ko'rib o'tirgan videomiz uchun ham kommentariy show qo'yib beramiz. Shu videomizda ko'proq do'stlarni belgilaymiz, yaqinlarga yuborib qo'yamizdan istalgancha kommentariy yozamiz. Ishida ko'rib turgan, qaranglar, LG brendidan Made in Korea bo'ladi. Zo'rindan yaxshisidan blender qo'yganmiz. 1 emas, 2 emas, naq 5 dana bo'ladi. Istalgancha kommentariy yozinglar. Xolang 1 dana yozing, xolang 2 dana yozinglar. Endi nechalik ko'p yozsanglar, o'tish imkoniyatingiz shunchalik ko'p bo'ladi. Shu blenderlarimizni keyingi videomizda kommentariy show orqali aniqlaymiz. Xudo xolasa tekinga sizniki bo'lishi mumkin bo'ladi. Lekin kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Belgilab 10 dana do'stingizga yuborgan bo'lishingiz shart bo'ladi. Kommentariyani chala yozish o'zingizniki bo'ladi. Xudo xolasa hozir aytib o'tirgan yana televizorlardagi aksiyamiz, Xoldingdagi hamma o'sha aksiyamiz bir hafta mobaynida bo'lib o'tadi. 19-deylik ertangidan chiqadi videomiz. 19-martdan 25-martgacha bo'lib o'tadi. Bemalol kelaverasizlar. Xudo xolasa sovg'alarimiz bor, hammaga yetarli. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.